O'tkir bosh miya qon aylanish buzilishi, tranzitor ishemik xuruj va insultlar turlariga bo'linishi mumkin. Bosh miya qon aylanishining bularning ichida vaqtincha buzilish jarayonlari ketadi. Bunda biz aytamizki, tranzitor ishemik xuruj jarayonlari bo'ladi. Bu tranzitor ishemik xurujni ikkiga bo'lib o'rganamiz. Bu yuqorida aytib o'tgan 4 ta tomir bosh miyani ta'minlaydi degandik. Bunda vertebrobazial qon tomiri va ichki uyqu karotid arteriyasi, ya'ni 2 juft ichki uyqu arteriyasi va 2 juft karotid vertebrobazial qon tomir havzasi ta'minlar edi. Ana endi o'shanda vaqtinchalik bosh miya qon aylanish o'tkir buzilishida bu tranzitor ishemik xuruji deb aytamiz. Buni o'zi 2 xilga bo'linadi. Bu karotid, ya'ni ichki uyqu arteriyasi tipidagi bosh miya qon aylanishi o'tuvchi deymiz, shu vaqtincha aylanish buzilishi va vertebrobazial qon tomir havzasining tranzitor ishemik xuruji ikkinchi turi hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.